Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, kanalimiz obunachilari. Akalar, sizlar uchun yangi model olib kelib qo'ydik. 82 заводской gazlik model aka. Hozir sotuvda bor, akalar, mana SPG заводской gazlik. Kubalarni qaranglar, akalar, yonida eshigi ham bor. Konditsioner, magnitofon, центр замок lari bor, akalar. Mana bu yerda yozib qo'ygan, mana 23,5 kub. Mana shu kuzovni o'zi uzunligi 5,20. Mana gazlari, mana bu yerdan gaz qo'yadi. Чётко, akalar. Balandligini qaranglar, uzunligi 5,20 ku. 135 ot kuchilik. O'sha mashhur 82 CNG deydi ko'p kishi. Вот mana shundan aka, koronalargacha bor. Narxi hozir 669 million, 2025 yilgi narxi данный момент. 26 da narx qanaqa bo'ladi, biz bilmaymiz. Buni zavod biladi faqat. Akalar, mana mashina yangi, без пробег, чётко, avtosalondan shunday kelib olib ketasizlar, akalar. Ismim Umar, kelib murojaat qilinglar, nomer qoldiraman. Xohlasanglar kredit, xohlasanglar lizing. Akalar, kredit tushuntirib ketaman. Обычный kredit 18 dan 22 gacha Ipak yo'li banki beradi. Aloqa bank 20 dan 25 gacha beradi. Hududga qarab beriladi, akalar. Bosh to'lovlaring eng kamida 36% Aloqa bank uchun, 25% Ipak yo'li bank uchun qilib bersanglar bo'ldi. Qolgani sug'urtaga bo'ladi, bo'ldi. Boshqa kredit to'lovlaring bo'lmaydi. Akalar, kelib olib ketinglar, bo'ldi. Чётко turibdi. Ichlarini ko'rsatmadim, mana ichlari. Mana bu tekstolet. Mana bu qalinligi 5 sm. Akalar, ancha baquvvat ishlagan, profil tashlagan ichiga. To'g'ri, заводской temirdek bo'lmaydi, yoniga katta нагрузка tushadigan akalarga to'g'ri kelmaydi. Masalan, yuk ortasizlar-ku, masalan, yuk ortganlaringni mana bu yon tarafiga ko'proq нагрузка tushadigan bo'lsa, buni olmaganlaring yaxshi. Bundan temirli qovurg'ali olinglar. Lekin bu nimaga ish beryapti? Meva chevaga, qovun tarvuz degan narsalar bor, строительный narsalar чётко ish beryapti mana shu boru. Mana takslar tagiga hech narsa qilmaysizlar. Asosan magazin bilan ishlaydiganlar, oziq ovqat akalarga zo'r to'g'ri kelyapti mana shu. Narxi заводской narxi bilan 5 million qimmatroq xolos. Заводской narxi temirligi 664 million bo'lsa, bu 669 million. Olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Kelinglar, kutib qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kommentariyda nima savollaring bo'lsa, yozib ketinglar. Keyin обязательно obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar, akalar. U shuncha mehnat qilyapmiz. Shunday подписка bosib qo'yish qiyin emas, akalar. Rahmat, sog' bo'linglar.